Jazirama issiqdan deyarli qochishning imkoni yo'q. Konditsioner juda qimmat, yelpig'ich esa shunchaki issiq havoni yuzingizga uradi. Buning yechimi bor. Xopshopdan Arctica shaxsiy havo sovutgichini taqdim etamiz. Bu kichik qurilma siz qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, uyda, ishda, oshxonada yoki ayvonda atrofingizni salqinlashtiradi. Shunchaki sovutgich idishiga suv qo'ying, uni elektr manbayiga ulang va salqin havodan rohatlaning. Hammasi ishonib bo'lmaydigan darajada oddiy. Bu hali hammasi emas. Siz odatiy konditsionerlar havoni quritishini bilasizmi? Arctica sovutgichi esa aksincha havoni namlaydi, shuningdek, ichki filtr yordamida uni tozalaydi. Sovuq va o'rtacha nam havo butun oilaning sog'lig'iga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Biroq bu hali hammasi emas. Agarda siz bizga hozirroq qo'ng'iroq qilsangiz, Arctica bilan birga biz sizga salqinlashtiruvchi bo'yinbog' qo'shib beramiz. Siz ushbu bo'yinbog'ni bir necha soniyaga suvda shimiting va bo'yningiz yoki qo'lingizga o'rab oling. Ichidagi mikrogranulalar sizni issiqdan bir necha soat davomida himoya qiladi. Qo'shimcha salqinlik uchun siz ushbu bo'yinbog'ni muzlatgichda ushlasangiz ham bo'ladi. Ushbu bo'yinbog'ni taqib oling va har yerda issiqlikdan saqlaning. Arctica sovutgichi suv bilan to'ldirilgandan keyin 8 soatgacha ishlashi mumkin. Uni to'shagingiz yoniga qo'ying va o'zingizga qulay hamda yoqimli holga keltiring. Arctica'ning siri noyob gidrosovutish texnologiyasidir. Xopshop sovutgichi issiq, quruq havoni tortadi. Uni darhol sovutadi va namlaydi. Ventilyatordan farqli o'laroq qurilma shovqinsiz ishlaydi. Siz 3ta ishlash tezligidan birini tanlashingiz mumkin. Bundan tashqari, qurilma 7 xil rangdagi yoqimli yoritgichga ega. Uni yotoqxonadagi tumba ustiga qo'ying va tungi chiroq sifatida foydalaning. Qurilma bolalar xonasi uchun ham mos keladi. Bu konditsioner emas. Foydalanish uchun mutlaqo xavfsiz. Uni bolalar yotog'i yoniga bemalol joylashtirishingiz va farzandingiz salomatligiga zarar yetkazishdan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Shaxsiy sovutgich ham elektr manbayidan, ham USB kabelidan ishlaydi. Uni hamma joyda, yotoqxonada, oshxonada, ish joyida yoki ustaxonada ishlating. Uyingizga mehmon kelganda undan mikroklimat sifatida foydalaning. Yozdagi issiq havoni, shamollashni va elektr energiyasi uchun katta xarajatlarni unuting. Hozirroq qo'ng'iroq qiling va Xopshopdan Arctica shaxsiy sovutgichni ajoyib narxda xarid qiling. Shoshiling, mahsulot soni cheklangan va aynan siz uning baxtli foydalanuvchisiga aylanishingiz mumkin. Biroq bu hali hammasi emas. Agarda siz bizga hozirroq qo'ng'iroq qilsangiz, Arctica bilan birga biz sizga salqinlashtiruvchi bo'yinbog' qo'shib beramiz.